Joriy yilning 9-mart kuni Toshkent shahri Chilonzor tumanidagi masjidlardan birining oldida qoldirilgan avtomashinadan 300 million so'mdan ortiq pullar o'g'irlangan. Ajablanarlisi, jabrlanuvchi avtomobilni pult yordamida qulflab, namoz o'qish uchun kirib ketganini aytgan. Qizig'i, u qaytib chiqqanida avtomashina qulflangan holda bo'lgan, ammo pullar yo'q edi. Xo'sh, pullarni o'marganlar bu ishni qisqa muddatda qanday sodir etishgan? Mazkur holat haqida batafsil navbatdagi reportajimizda so'z boradi. Maxsus buyurtma asosida yasalgan mana bu avtomashina pulti Qozog'iston Respublikasidan 2000 AQSh dollari evaziga olib kelingan. Ushbu pultning nima uchun bunchalik qimmatligi sizni hayron qoldiryaptimi? Jinoyatchilar esa ushbu universal pultni hech ikkilanmasdan sotib olishgan. Joriy yilning 9-mart kuni soat 19:50larda Chilonzor tumanidagi Ubay ibn Kab jome masjidi oldida qoldirilgan Lacetti rusumli avtomashinadan 307 million 500 ming so'm miqdordagi pullar o'g'irlangan. Jabrlanuvchi esa avtomashinasini pult yordamida qulflab namoz o'qish uchun kirib ketganini aytadi. Qizig'i, u qaytib chiqqanida avtomashina qulflangan holda bo'lgan, ammo pullar yo'q edi. Tergov guruhi tarkibida voqea joyiga chiqilganda, haqiqatan ham avtomashinaning hech qanday tashqi jismlar ta'siri asosida buzilmasdan ochilganligi aniqlandi. Holat bo'yicha olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida gumonlanuvchilar yashash manzillaridan pullar hamda universal pult vositasi aniqlanib, daliliy ashyo sifatida olindi. Ko'rib turibsizlar, bu pult ishlatilmayapti. Mana mashina ochildi. Bu pultda emas, universal pultda ochildi hozir, ko'rib turibsizlar. Dastlabki tergov harakatlari davomida ma'lum bo'lishicha, o'g'irlikda gumondor shaxslar 3 nafar bo'lib, ular ilgari ham jinoyat kodeksining bir nechta moddalari bilan sudlanib, qamalib chiqishgan. Gumonlanuvchilardan biri esa xavfli retsidivist deb topilgan. Lacetti'ni ochib qaraganimda, o'sha ichida pul buyumi bor ekan, sidenani orqasi denasini tegidi. Bolalarni olib, Sobrahim metroga borib, o'sha yerda pulni bo'lashdik. Surishtiruvlar natijasida mazkur guruh tomonidan poytaxt hududida bu kabi bir nechta jinoyatlar sodir etilib, avtomashinalardan pullar va qimmatli buyumlar o'g'irlangani aniqlandi. Sodir etgan qilmishi uchun yana qamoqqa qaytishini o'ylayotgan gumonlanuvchilardan biri onasiga bergan va'dasini bajara olmaganidan pushaymonligini bildirdi. Onamga va'da bergan edim, bunaqa ish qilmayman. Tungi pushaymon o'zingga dushman deyishadiku. Shuni bolalarimga yedirmaganimga xursandman. Holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 169-moddasi 4-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi tanlandi. Hozirda 214 million 100 ming so'm pullar ashyoviy dalil sifatida gumonlanuvchilardan olingan bo'lib, sud tomonidan ushbu jinoyatni sodir etganlarga 15 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi qo'llanilishi mumkin. Shu o'rinda haydovchilarga eslatib o'tamiz. Pullar va qimmatbaho buyumlarni saqlash uchun avtomashina mutlaqo xavfsiz degan fikrdan yiroq bo'ling.